Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari, xush kelibsiz. Prezident administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida navbatdagi brifingni boshlaymiz. Xabaringiz bor, bugun dolzarb mavzularda brifinglar davom etyapti. Ko'pchilikning xabari bor, mana davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga, umuman xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida mamlakatimizni bir yillik rivojlanishi bo'yicha dolzarb vazifalar belgilab berilganida, ularni inobatga olib O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli komplekslarida barcha sohalarni o'tgan yilda amalga oshirilgan ishlari tanqidiy tahlil qilinyapti. 2021 yildagi eng asosiy dolzarb vazifalar belgilab berilyapti. Navbatdagi brifingda, hozirgi brifingda hududlarni kompleks rivojlantirish, transport tizimi, kommunikatsiyalar, qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha 2020 yilda amalga oshirilgan ishlarning tanqidiy tahliliy natijalar hamda 2021 yildagi ustuvor vazifalar haqida ma'lumot beriladi. Bugungi brifingda transport vaziri vazifasini bajaruvchi Ilhom Mahkamov, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vaziri o'rinbosari Nazirjon Nazirov, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirining birinchi o'rinbosari, O'zsuv ta'minot aksioner jamiyati boshqaruvi raisi Sohib Saif Nazarov, O'zbekiston Airways aksioner jamiyati boshqaruvi raisining birinchi o'rinbosari Umid Husanov hamda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi boshqarma boshlig'i Rustam Sattorovlar ishtirok etishyapti. Hozir dastlabki so'zni uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vaziri o'rinbosari Nazirjon Nazirovga beramiz. Marhamat, Nazirjon aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, hurmatli teletomoshabinlar. Ruxsat bersanglar, hozir 20 yil yakunlariga to'xtab o'tsam, mana uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tomonidan 20 yilda o'sha kommunal sohani umuman tubdan o'zgartirish, ishlarini takomillashtirish maqsadida 3 qonun, 2 kodeks, 2 prezidentimiz farmoni va 4 hukumat qarorlarini ishlab chiqdi. Mana xabaringlar bor, o'sha yirik qonunlarimizdan biri bu 2019 yilda qabul qilingan ko'p kvartirali uylarni boshqarish to'g'risida qonun edi. Va o'sha yerda qonunni 55-chi moddasida o'sha eksperiment tarzida Jizzax shahri, Marg'ulon shahri va Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanini ko'p kvartirali uy-joylarni boshqarish to'g'risida o'sha eksperimentni o'tkazib, o'sha yerda amaliyotdagi hamma masalalarni hal qilish bo'yicha o'tkazib turib, shuni joriy etinglar deb mana bugungi kunda qonunni ishlab chiqdik va Vazirlar Mahkamasiga hozir ko'rib chiqish uchun kiritildi. Bundan tashqari yana bitta yirik qonunimiz bu xabaringlar bor, uy-joy kodeksini yangi tahririni ishlab chiqdik. Barcha mutasaddi tashkilotlar bilan kelishib, bugungi kunda hozir Vazirlar Mahkamasi tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Bu uy-joy kodeksi bugungi zamon talablariga javob beradigan har bitta masalaga ochiq va lo'nda javob beradigan yangi qonun loyihasi. Endi xabaringiz bor, mana shu 4 yanvar kuni Vazirlar Mahkamasida 20 yil yakunlari va 21 yilda amalga oshirilgan ustuvor vazifalar to'g'risida prezident administratsiyasi va hukumat rahbari tomonidan kengaytirilgan yig'ilish o'tkazildi va kommunal xizmat ko'rsatish sohasida amalga oshirilayotgan ishlar va bugungi kun holati bo'yicha tanqidiy muhokama qilindi. O'tkazilgan yig'ilishda o'sha bizning vazirlikda rahbar xodimlarining hisobotlari eshitilib, bugungi kunda kommunal sohada muhim yo'nalishlarda, ya'ni mavjud me'yoriy hujjatlarni yanada qayta ko'rib chiqishda hozirgi kunda vazirlik tomonidan yo'l qo'yilayotgan suskashliklar, ko'p kvartirali uy-joy fondini kuz-qish mavsumiga tayyorlash, ayniqsa ko'p kvartirali uylarni issiqlik energiyasini yetkazib berishda u yerda tizimli kamchiliklar mavjudligi alohida e'tibor qaratildi. Bundan tashqari ushbu yig'ilishda o'sha bizning kommunal tizimimizda debitor va kreditor qarzdorligi yil sayin ko'payganligi, ularni qisqartirishda o'sha vazirlik tomonidan tegishli choralar sust amalga oshirilayotganligi,
hamda energiya tejamkor asbob-uskunalar o'rnatishga qaratilgan chora-tadbirlarda yetarli e'tibor qaratilmaganligi natijada katta miqdorda yoqilg'i energetika resurslari va katta hajmlarda yo'qotilganligini alohida hukumat rahbarimiz bu masalaga to'xtalib o'tildi. Bundan tashqari mana vazirlik tasarrufimizdagi tashkilotlar orasida bizi vazirlik regulator sifatida o'sha vazifalarni aniq bajarmayotganligi yangi vertikal va gorizontal boshqaruv tizimi hozir samarasiz ishlaganligini alohida ta'kidlab o'tdi. I bugungi kunda o'sha tizimga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish, ayniqsa o'sha iqtisodiyot raqamlarini, raqamli dasturlarni sohamizga kiritishda ham muammolar borligi alohida ko'rsatib o'tildi. Bundan tashqari shu yig'ilishda o'sha kommunal tizimida ko'rsatib o'tilgan kamchilik va nuqsonlarda 2001-yilda tizimli ravishda hal qilish, vazirlikni ishlash prinsiplarini tubdan o'zgartirish va regulator sifatida ishlashi bo'yicha hukumat rahbarimiz tomonidan o'sha bir hafta muddatda vaziyatni o'nglash uchun 2001-yil 1.5 yillikda mo'ljallangan sohaviy yo'l xaritasini ishlab chiqish topshirildi. Bugungi kunda o'sha ko'rsatib o'tilgan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha rahbarlarimiz tomonidan qo'yilgan topshiriqlarni ijrosini so'zsiz ta'minlash maqsadida tegishli xulosalar bizning vazirlik tomonidan chiqarildi va vazirlikni ish samaradorligini keskin oshirish bo'yicha bugungi kunda qadamma-qadam chora-tadbirlarni belgilab oldik. Bajarish muddatini, mas'ullarni, moliyaviy manbalarini alohida hammasini kiritdik. Bugungi kunda mana shu bizning vazirlikning apparati va uning tasarrufidagi barcha tashkiliy masalalar ko'rib chiqildi. Bizning vazirlikda yuqori malakali mutaxassislar mavjud. Shu oldimizga qo'yilgan vazifalarni xalqimiz va prezidentimiz oldida bajarishiga to'liq kafolat beramiz. Rahmat. Katta rahmat Nazirjon aka ma'lumotlar uchun. Navbatdagi so'zni uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirining birinchi o'rinbosari, Ussu ta'minot aksioner jamiyati boshqaruv raisi Sohibaka Saifnazarovga beramiz. O'zlarini yo'nalishlari bo'yicha ma'lumotlar beradi. Marhamat. Rahmat, katta rahmat, hurmatli brifing ishtirokchilari. Xabaringizlar bor, oxirgi yillar juda ham katta, ayni shu suv sohasiga investitsiya kiritilyapti, lekin hali ham afsuski shu sohada juda ham ko'p kamchiliklar bor. Birinchi navbatda bu albatta qurilish sifati. Hali ham o'sha qurilayotgan obyektlar yangi texnologiya juda ham kam ishlatilyapti. Qurilish normalariga ba'zi bir paytlarda yaxshi qaratilmayapti. O'shaning uchun hozir yangi tizim qilyapmiz. Birinchidan bu loyiha oldi o'rganishlar, jumladan gidrogeologiya izlanishlarini yaxshilab qilishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari yangi loyihalarni albatta har bitta nafaqat viloyatbay, tumanbay, mahallabay tanlanadi va bu loyihalar hammasi o'sha aholi bilan, deputatlar bilan alohida ko'rib chiqiladi. Yana bitta yo'nalish bu qurilish sohasiga tegishli. Bilasizlar, juda ham ko'p uy-joy massivlari qurilyapti, lekin qurilayotgan uy-joy massivlari qanchalik suv bilan ta'minlangan, qanchalik o'tda sharoit bor o'sha oqova suvga ulanish. Bu narsalarni chambarchan bizni qurilish vazirligi bilan birgalikda ishlaymiz va oqibati o'sha qanaqadir samarasiz investitsiyalarni qilmaymiz. Yana bitta masala bu tenderlarni o'tkazish, o'sha qudrat tashkilotini tanlash, unda ham qurilish vazirligi bilan birgalikda shu yildan boshlab hamma tenderlar faqat onlayn tarzda o'tkaziladi va u yerda odam omili
to'liq bu narsadan olinadi. Endi yana bitta katta muammomiz bu suv yo'qotishlar. Bu bo'yicha albatta tizimimiz eskirgan. 35% bizani quvurlardan eskirgan va ularni almashtirish kerak. Bu borada ham alohida ishlar olib boriladi va suv inshootlarida albatta yangi energiya tejamkor uskunalar o'rnatiladi. Hamda shu suv boshqarish tizimida yangi o'sha raqamli suv ta'minot degan dastur bu yil o'zida ishlab chiqib amalga oshirishni boshlaymiz. Osiyo taraqqiyot banki bilan birgalikda bu ham GIS, SCADA va to'liq shu ichimlik suvni balansini chiqarishga bizda imkoniyat yaratadi. Bu aytganimdek, energiya samaradorlik bo'yicha gapiradigan bo'lsak, hozirgi ishlayotgan nasoslardan 30-35% mandan eskirgan va juda ham ko'p energiya sarf qilinyapti. Hozirgi kunda shu elektr energiya suvni tan narxida ulushi 47% tashkil qilyapti. Boshqa davlatlarda bu ko'rsatkich 20-25% tashkil qilyapti. Shu borada 21 yilning o'zida 1000 taga yaqin nasoslarni almashtirish ko'zda tutilgan hamda o'tgan yili yaxshi bizda pilot loyihalar bo'ldi. Quyosh panellarini o'rnatish shu bo'yicha ham ishlaymiz va shu yilning o'zida kamida 200 ta quyosh paneli o'sha alohida turgan suv inshootlarga qo'yiladi. Bundan tashqari energiya samaradorligini oshirish bo'yicha Jahon banki bilan kelishuvimiz bor. Shu yilning o'zida yana energiya samaradorlik jamg'armasi tashkil qilinadi va shu orqali hamma energiya ko'p energiya sarf qiladigan oborudovaniya o'zgartiriladi. Keyingi yo'nalish bu haligacha shu suv sohasida juda ham kam xususiy sektorni ulushi bo'lib turibdi. Buning uchun davom ettiramiz ikkita katta loyihamiz. Bu oqova suv tozalash inshoot Namangan shahridagi davlat xususiy sherikchilik bo'yicha va Toshkent shahridagi Bektemir Yangi hayot va Sergeli tumanlarida 250 ming kubali oqova suvlarni yangi inshoot qurish bo'yicha texnik iqtisodiy asos tayyorlandi va bu yil уже ish boshlanadi. Endi albatta men bu moliyaviy holatga qaraydigan bo'lsak, debitor kreditor qarzdorlikni kamaytirishimiz kerak. U ham juda ham keskin oshib ketdi ayni shu yilning o'zida pandemiya paytida. Bu bo'yicha ham aniq bizda rejalarimiz bor. Yangi hozir usullarni jalb qilamiz. Bu tushayotgan pulni hammasi расщепление deymiz, yo'nalish bo'yicha avtomatik tarzda bu narsa ketadi. Hamda alohida ko'rsatib o'tishim kerak, albatta oldimizda juda ham katta ishlarimiz turibdi va bu ishlarni yaxshi kadrlar, mutaxassislar bilan agar u bo'lmasa, uni qila olmaymiz. Uning uchun birinchi navbatda hozir ishlayapmiz sohani привлекательность bo'yicha va oyliklarni ko'tarish bo'yicha va u nafaqat yangi kadrlarni olamiz. U bor kadrlarni o'qitish bo'yicha alohida yo'l xaritamiz bor. Bu bo'yicha ham ishlayapmiz respublika o'quv yurtlari bilan hamda Koreya davlatiga Keywater kompaniya bilan, o'sha Keywater akademiya bilan alohida rejamiz bor shu yilning o'zida ish boshlashni. Va albatta bizani soha juda ham korrupsiyaga xavfli sohaga kiradi va compliance control shu yilning o'zida ham alohida shunga e'tibor qaratilib, compliance control bo'yicha ish olib boramiz. Endi aholi bilan ishlash bo'yicha ishni ancha jadallashtirdik, lekin uni ham yana kuchaytirishimiz kerak. Mana respublika bo'yicha yagona qisqa raqam ishladi 12.55. U ham aholi bilan bor muomalani sразу qabul qilib olamiz va hozirgi kunga kelib уже 1000 tadan yaqin bu telefon orqali murojaatlar tushdi va hammasi u bartaraf qilindi. Endi qisqacha shu albatta ishlaymiz, hamma rejamiz, hamma sharoitimiz bor. Hukumat tomonidan, prezidentimiz tomonidan hamma sharoit yaratib berildi. Faqat endi bu yo'lga ishlashimiz kerak bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Mavzu bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berish uchun so'zni uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi boshqarma boshlig'i Rustam aka Sattorovga beramiz.
Eslatib o'tamiz, hurmatli teletomoshabinlar, bizni UzReport hamda O'zbekiston 24 telekanali orqali to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qilyapsiz. Marhamat, Rustam aka. Mikrofonni yoqib olsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, brifing ishtirokchilari, hurmatli teletomoshabinlar, bugungi mana shu brifing va 4-yanvarda Vazirlar Mahkamasida bo'lgan majlis hisobotimiz bizni vazirlik uchun, bizlar uchun bir imtihonday bo'ldi. Ishimizga baho bo'ldi. O'zi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish yillik yakuni kuz-qish tugagandan keyin aprelda bizda 18 aprelda bayramimiz bor. Shunda qilinib, shunga yakun yasaymiz. Lekin mana havolarni ko'rdilaring, noyabr oyidan surunkali mana shunaqa sovuq havo kelishidan bizlarda hamma kamchiligimizni mana shu xalq bilan ro'paro xizmatimiz kelishdan ko'rsatdi ham rahbariyatda, ham xalqimiz oldiga mana ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarga juda ko'p murojaatlar bor. Bu bizning kamchiligimizni yaqqol tashqariga chiqarib ko'rsatdi. Bu kamchiliklarimiz to'g'ri mana bitta masalan agar shu issiqlik manbaidan juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarga uylarda issiqlik nimasidan nima bor, xatlar bor, murojaatlar bor oladigan bo'lsak, bugungi kunda qamrab olingan qozonxonalarimiz bilan 23 mingta nimadan uylardan 13 mingtasi nima olyapti, xalos issiqlik olyapti. Qolgan albatta 10 mingtaga yashaydigan uyga yashaydigan nimalarda e'tirozlari haqli bo'lib chiqadi. Va boshqa vazirligimizda boshqa sohalarda bajarayotgan ishlarimiz ham xalq bilan ro'paro kelamiz. Bu narsalar e'tiroz bo'lyapti, e'tirozlar o'rinli deb hisoblaymiz. Ana hozir Najijon aka mana aytib o'tdi. Buni 4-yanvardan keyin vazirligimizga yig'ilib, o'zimiz tanqidi baho berib, o'zimizga ishimizni tubdan o'zgarishga nima kelishib olindi. Ana suv sohasiga o'zi sohib Ismoilovich aytib o'tdilar. Ana har yili kamiga 4-5 marta muhtaram prezidentimiz bizning sohamizga qaratilgan qaror farmonlar chiqaryaptilar. Ana oxirgisini aytadigan bo'lsak, shu vazirligimiz bajarib turgan narsani xo'jalik ishlarini ajratish uchun suv ta'minot degan tashkilot ochilib, butun suv sohasi bo'yicha eksploatatsiya nimalari qurilishi alohida respublikaga tashkilot qilib, aksiyadorlik jamiyati tuzildi. Muhtaram prezidentimizni murojaatnomalarini hammalaringga eshitdilaring. Bugungi kunda respublikamizga o'rnatilgan tartibda ichimlik suv berayotgan aholimizni nimasi foizi 73%. Shu oxirgi farmonlarida prezidentimiz bularga o'sha 27% o'qishga qo'l qo'yayotgan paytda 30% edi. 30%ini qanday ta'minlashdi? Yana yo'l ochib berdilar bizlarga. Birinchidan uni xatlovdan o'tkazib, elektron formaga kirgizib, qani qaysi xalqimiz qayerda qanday suv ichyapti, qanday qilishimiz kerak. Bitta yo'l ochib berdilar. Davlat ijtimoiy buyurtmalari deganda birdan mablag'lar ajratib berilgan. Bugungi nimaga eksperiment darajasida hozir nima qilamiz? Farg'ona, Namangan, Andijon viloyatlariga 15 ming aholiga nodavlat notijorat tashkilotlari orqali o'sha davlat ijtimoiy buyurtmalari bilan nima ichimlik suvi ta'minotini ta'minlab berish vazifasi qo'yilgan. Buni boshqarish usuli boshqacha, qurilishi boshqacha, ana suvni ta'minlash nimasi o'sha xalq bilan birgalikka bo'ladigan nima amaliyot. Agar shu 21 yilda o'sha narsani qo'limizdan kelib nima qilsak, agar 22 yildan boshlab boshqa hududlarga ham mana shu nimalarda
tatbiq qilamiz. Nimalarda? Mana bugungi kunda bir narsani men aytmoqchiman. Bu mana shu briefing bizdan shunaqa kunlarga turibdi. Bugun nimani yildagi eng og'ir kunlardan biri 15 gradusgacha sovuq. Ana bizni kommunalchilar mana shu xizmatda hammamiz nima, lekin mana shu kamchiliklar bo'yicha men vazirligimiz nomidan ana xalqimizdan, rahbariyatdan uzr so'rardim. Ana bu mana shu kamchiliklarda hammasini hisobga olib nima qilib o'zimizga qattiq xulosa qilamiz deb o'ylayman. Shunaqa deb va'da qabul qilinglar mana nomimdan. Katta rahmat Rustam aka. Endi albatta voy aytdik, pandemiya sog'liqni saqlash sinovida o'tkazgan bo'lsa, mana kunlarni sovishi umuman uy joy kommunal tizimni sohani ham bir sinovdan o'tkazyapti. Umuman energetika tizimini ham albatta bu yo'nalishdagi ishlar hali davom etadi. So'nggi paytlarda keng islohot qilinayotgan soha bu transport tizimi. Bugungi brifingda transport vaziri vazifasini bajaruvchi Ilhom aka Mahkamov ham ishtirok etyaptilar. Ularni bugungi mavzu bo'yicha fikrlarini eshitamiz. Marhamat Ilhom. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, brifing anjuman ishtirokchilari. Joriy yil 4-yanvarda O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi rahbari va Bosh vazirimiz rahbarliklarida 2020-yilni natijadorligi va 2021-yildagi oldimizda turgan ustuvor vazifalar to'g'risidagi bo'lgan yig'ilishda transport sohasi ham nihoyatda keng va juda tanqidiy muhokama qilib borildi. To'g'ri, mana ko'rsak, transport sohasida bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Mana 2020-yilda metroning 3 ta yo'nalishi ishga tushirildi. Temir yo'l sohasida qancha qurilish ishlari amalga oshirilyapti. Mana aviatsiya sohasida samolyotlar sotib olinyapti, yangi korxonalar vujudga kelyapti. Lekin eng asosiysi tanqid nimadan iborat bo'ldiki, sohada boshlab yuborilgan islohotlar bular yakuni bilan mantiqiy yakuniga yetmaganligi va sohada qilinayotgan ishlarni eng bizda shuni iste'molchisi aholi bu narsani o'zida sezmayotganligi. Bu islohotlarni hurmatli prezidentimiz bizani mana vazirligimiz fevral oyida 2 yil bo'ladigan bo'lsa tashkil topilganiga bu vazirligimizdan oldida qo'yilgan vazifa birinchi navbatda shu islohotlarni oxirigacha yetkazish. Shu islohotlarni natijasida aholi transport sohasidagi va yo'l infratuzilmasi sohasidagi islohotlardan natijadorligini o'zida his etish kerak, o'zida qabul qilish kerak. Shuning maqsadida 2021-yilda bizani oldimizda bir qator vazifalar belgilab berilgan. Mana bizani hurmatli prezidentimiz tomonidan Oliy Majlisga murojaatnomalarida berilgan o'zlarini vazifalari bor, berilgan yo'nalishlar bor va oxirgi shu 4-yanvarda bo'lib o'tgan yig'ilishda tanqidiy berilgan tanbehlardan xulosa qilib aytganda biz o'zimiz oldimizda 2 yo'nalishda vazifa qilib belgilab olganmiz. Ya'ni birinchisi bu umuman agar tizimni, sohani, transport sohasini ishlatadigan yo'nalishda biz birinchi navbatda o'rta pog'onadagi va quyi pog'onadagi o'zimizni xodimlarimizni bo'linmalarimizni, strukturalarni to'laqonli ishlashini, ish faoliyatini ro'yobga chiqarishimiz kerak. Ular ishlashini ta'minlashimiz kerak. Ya'ni har bir bo'linma o'zini vazifasini sifatli va o'z vaqtida bajarilishini ta'minlab berishimiz kerak. Ya'ni bizda o'rta bo'g'in, yuqori turuvchi bo'g'in bilan va aholini o'rtasida ko'prik bo'lib berish kerak, ya'ni g'or emas. Ikkinchi yo'nalishimizni o'zimiz uchun shu vazifalardan kelib chiqib belgilab olganimizni umuman samarali ishlashini ta'minlash maqsadida bugungi kundagi mana 3-chi renessans davrida respublikani yangi O'zbekiston qurilishida albatta transport sohasi o'zini hissasini qo'shgan holda, ya'ni uni mutaxassislarini, xodimlarini, sohadagi barcha qatlamdagi xizmat ko'rsatuvchi xodimlarni malakasini oshirish. Doimiy ravishda malakasini oshirish va zamon talablariga javob beradigan mutaxassislarni tayyorgarlik ko'rish. Buning uchun muntazam ularni ustida ishlab borishimiz kerak.
Keyingi yo'nalishda biz asosiy maqsad qilib qo'yib olganimizda, o'zimizni bevosita joylarda ishlash. Ya'ni biz agar bizning iste'molchilarimiz bo'lgan aholiga xizmat ko'rsatmoqchi bo'lsak, biz joydagi shu olis qishloqlarda joylashgan, uzoq mahallalarda joylashgan aholimizni o'zi transport sohasida nima talablari bor? Bu talablarga javob berish uchun nima sharoit yaratib berishimiz kerak degan savollarga javob berish uchun ish faoliyatimizni eng pastidan, ya'ni mahallabay tashkillashtirishimiz kerak. Ya'ni buni biz o'zimizga vazifa qilib belgilab oldik va o'zimizni ishlash uslubimizni va tizimimizni biz shu yo'nalishga belgiladik. Eng keyingi eng muhim masala bu sohada korrupsiyani yo'q qilish. Maksimal darajada bu narsani kamaytirish. Korrupsiyani har bir insonning ketidan quvib emas, unga omil bo'lishi mumkin bo'lgan, inson omili ishtirok etishi mumkin bo'lgan masalalarni yo'q qilib, sohani raqamlashtirish darajasini kengaytirish. Endi shu yo'nalishlardan kelib chiqib, oldimizga qo'ygan vazifalarni agar ruxsat bersangizlar, ko'p vaqt olmaslik uchun bir nechta yo'nalishlarini misol tariqasida aytib o'tsam, bu birinchi navbatda mana yil yakunida hurmatli prezidentimiz boshchiligida juda ham katta video selektor yig'ilishi bo'lib o'tgan. Bu O'zbekiston Respublikasida jamoat transportini rivojlantirish sohasi bo'yicha. Shu yo'nalishlardan kelib chiqib, mana 4-yanvardagi yig'ilishda tanqid tanbihlardan kelib chiqqan holda birinchi jamoat transportini rivojlantirish uchun yangicha yondashuvlar asosida, ya'ni barcha avtobus yo'nalishlarini aholi soni zichligi ularni ijtimoiy soha obyektlari joylashgan joylaridan, ya'ni yangi uy-joy massivlari qurilishidan, albatta nechta oliygohlar vujudga kelyapti, uzoq joylashgan aholi punktlari qay darajada joylashganligidan kelib chiqib, barcha jamoat transporti, ya'ni avtotransport vositalari yo'nalishlarini qaytadan ko'rib chiqish. Qaytadan ko'rib chiqib, xatlovdan o'tkazib, shu yondashuvlardan kelib chiqib, ilmiy asoslangan holda yangi yo'nalishlarni biz shakllantirishimiz kerak. Mana bugungi kunda vaqtni bekor ketkizish maqsadida emas, xatlov butunlay o'tib chiqdi. Agar raqamlarga keladigan bo'lsak, jamoat transporti bilan qamrab olinmagan aholi yashash punktlarini tahlil qiladigan bo'lsak, 9145 ta aholi punktlaridan 1113 tasiga yo'nalishlar bilan qamrab olinmagan, ya'ni jamoat muntazam ravishda boriladigan. Ya'ni o'tdagi aholi punktlariga xizmat ko'rsatgan yo'q, Damas rusumli yoki boshqa o'sha tog'li hududlarda yura oladigan avtotransport vositalari bilan ta'minlangan. 4068 ta yo'nalishlardan 374 tasida qatnovlar umuman to'xtab qolgan. Sababi biz yo'nalishlarni tahlil qilganimizda rentabel, past rentabel va umuman rentabelsiz yo'nalishlar vujudga keldi. Bu 374 tasi rentabelsiz bo'lganligi uchun. Mana shu muammolarni yechish maqsadida hurmatli prezidentimiz ham bizga topshiriq berganlar, bu narsani hujjatlar bilan belgilab berganlar. Bugungi kunda birinchi navbatda tenderlarni o'tkazish, ya'ni yo'nalishlarni belgilash tenderlarni o'tkazish 100% raqamlashtirilgan va tenderlarni onlayn tarzda o'tkaziladigan dasturga o'tkazdik. Ikkinchisi, tenderlarda yo'nalishlarni shakllantirishda paket tizimida qiladigan bo'lik, ya'ni yo'nalishlarda rentabelli yo'nalishlarga rentabelsiz yo'nalishlarni qo'shib, ularni paket sistemada tenderlar o'tkaziladigan bo'ldi. Endi umuman paket tizimida ham rentabelsiz yo'nalishlar bo'ladigan bo'lsa, biz Moliya vazirligi bilan hozir ularni subsidiyalash mexanizmi va avtotransport vositasi 1 kilometrga qilgan xarajatini tizim orqali to'lov tizimini vujud keltirish, ya'ni subsidiya mexanizmi hujjatini ishlab chiqdik. Bugungi kunda hozir tasdiqlash jarayonida. Keyingi yo'nalishimizni mana joriy 2021 yilda amalga oshiradiganimizni bu viloyat markazlarida, umuman respublikada yirik va o'rta shaharlarda jamoat transporti, umuman transport tizimini va infratuzilmasini modellashtirilgan bosh rejasini ishlab chiqish. Bu mana transport vazirligining qoshida Toshkent davlat transport universiteti vujudga kelgan. Mana hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan u yerda ham bir qator ilmiy olimlar bor, bir qator magistrantlar bor.
ular bilan birga o'z shu modellashtirish tizimini yaratadigan dasturlar mavjud. Shu dasturlar bilan endi asosiy birinchi bu yo'nalish bu Toshkent shahri bilan Samarqand shahrlarida Toshkent shahriga biz turk konsultantlarini, ekspertlarni jalb qilganmiz, kalyon ulashtirma degan va Samarqand shahriga bu A+S transproyekt degan Germaniya Rossiya korxonalarini jalb qilganmiz. Bularni ishlarida transport universiteti va bizani ilmiy ishchilarimiz hammamiz hamohang ishlab boshqa shaharlarga ham tatbiq qiladigan mexanizmni ishga tushirdik. Albatta 2021 yilda 1 aprelgacha, 1 iyungacha va yil yakunigacha o'zizga belgilab olgan anaqalarimiz bor, vazifalarimiz bor, ularni birma-bir ketma-ketlik bilan o'ylaymanki, bu hammasi natijadorligi bilan ro'yobga chiqaramiz. Respublikada hozirgi kunda yana bir yo'nalish, muammoli yo'nalish bu yo'nalishsiz taksi faoliyatini takomillashtirish. Endi bularni hali aytganimdek yuqorida korrupsiyaga qarshi kurash maqsadida umuman teневой ekonomika deymiz, teневой ekonomikaning ulushini kamaytirish iqtisodiyotda maqsadida bizlar bugungi kunda hozir yo'nalishsiz taksi faoliyatida unga bo'lgan talablarni soddalashtirish tizimini ishlab chiqdik. 1 fevralgacha buni ham hujjat sifatida Vazirlar Mahkamasiga kiritamiz albatta va qaror qabul qilingan qaror. Albatta buni muhokamaga qo'yamiz, jamoatchilik bilan maslahatlashgan holda muhokamada o'zining samarasini beradi bu keyinchalik. Mana 2020 yilda Toshkent shahrida metropoliten yo'nalishlarida va avtobus, avtotransport yo'nalishlarida ayrimlarda biz avtomatlashtirilgan to'lov tizimini tatbiq qildik. 2021 yilda buni viloyat markazi, barcha respublika viloyat markazlarida va tumanlarda ham tatbiq qilamiz. Keyingi masalamiz mana jamoat transporti va avtotransport sohasidan temir yo'llari sohasiga o'tadigan bo'lsak, temir yo'llarda vazirligimizni oldida nihoyatda muhim vazifa turibdi, temir yo'llarda islohotlarni tubdan sohani o'zini ko'rib chiqib islohotlarni davom ettirish va sohaga raqamlashtirish jarayonini to'liq buni biznes jarayonini raqamlashtirish orqali avtomatlashtirilgan tizimga o'tkazish. Bu jarayonda ikkita yirik xorijiy konsultantlar bilan ishlarimizni yakunlayapmiz. Mana qisqa muddatlarda biz uni hujjat loyihasi shaklida aylantirib, buni ham joriy yil 1 choragida hujjat sifatida chiqaramiz va uni amaliy jihatdan tatbiq qilamiz. Endi islohot nima desam bo'ladi? Hujjatni kutmagan holda ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Mana bugungi kunda yagona darcha, mana yuk tashuvchi iste'molchilar uchun qulaylikni yaratish uchun mana yagona darcha tashkil qilingan. Yagona darcha orqali o'ylaymanki, ruchno mexanizmdan biz tezroq shu onlayn xizmat ko'rsatish uslublariga o'tamiz. Keyingi jiddiy masalamiz bu Toshkent shahrida yuqorida aytganimdek metro yo'nalishlarini topshirdik va keyingi yo'nalishda yer osti metro yo'nalishini qurish maqsadida biz vazifamiz bor 2 haftani ichida yangi yo'nalishlarni ilmiy asoslangan holda va uni qurilishini sifatiga arzonlashtirish texnologiyasiga ta'sir etmagan holda shu kabi yo'nalishlardan iborat bizning taqdimotimiz tayyorlanyapti. Albatta bu taqdimotni o'tkazib, yana yangi yo'nalish bo'yicha menimcha qisqa muddatlarda yangilikni eshitasizlar. Qaysi yo'nalishda ish? Mana endi 2019-2020 yillik asosiy nihoyatda og'ir bo'lgan respublikamiz uchun bu pandemiya davrida. Endi pandemiya davrida agar transport sohasiga nima qiyinchilik bo'lgan desa, men aytardimki, bu aviatsiya sohasiga eng katta murakkabchilik bo'lgan, qiyinchilik bo'lgan. Nihoyatda og'ir holatda hozir bizda O'zbekiston Airways va O'zbekiston Airports kompaniyalari. Sababi endi butun harakatlanish to'xtagan endi. Oldimizda turgan vazifamiz mana O'zbekiston Airways kompaniyasi birinchi o'rinbosarlari ham hamma aytadilar, raisini. Bizning oldimizda inqirozga qarshi chora tadbirlarini belgilab olishimiz kerak. Bugungi kunda dastlabkilar tayyor. Biz bu uchun mana hukumatimizga nihoyat katta rahmat deyishimiz kerakki, bizga bular Jahon bankini
maslahatchilarini, konsultantlarini jalb qilib berishgan, ikkala soha uchun ham, ular bilan birga tayyorlaganmiz o'zimizni chora-tadbirimizni. Endi bu amaliy chora-tadbir, bu qisqa muddatli inqirozga qarshi tezda qilinish kerak bo'lgan ishlar. Bundan tashqari 5 yillik va 10 yillik ikkala korxonani strategiyasini ishlab chiqish, ya'ni raqobatbardosh kompaniyalar sifatida amalga oshirish. Mana bilasizlar, o'zingizlar 2019 yilda islohotlar amalga oshirilishi boshlanganda biz bitta yagona davlat sistemasida bo'lgan O'zbekiston havo yo'llari degan kompaniyani, milliy kompaniyani biz bo'lganmiz. Ush toifaga mana endi yangi platforma, raqobatbardosh platformani yaratganmiz. Endi bu tanqidlardan bittasi ham 4 yanvardagi yig'ilishda shundan iborat ediki, katta e'tiroz biz transport vazirligiga mana shu amalga oshirilishi kerak bo'lgan islohotlar yakuni bilan bo'lmaganligi va bugungi kunda to'xtab qolganligi. Shuning uchun bizda asosiy maqsad mazkur islohotlarni 2021 yilda tezda va sifatli va ertaga aytganimdagi iste'molchiga nima kerak? Iste'molchi vaqtida bir manzildan ikkinchi manzilgacha yetib borishi va u to'layotgan pullari boshqa aviakompaniyalar bilan solishtirganda narxi raqobatbardosh, ya'ni arzonroq bo'lib uchib borishi. Mana asosiy vazifamiz, bunga biz chora-tadbirlar belgilaganmiz va albatta buni ro'yobga chiqaramiz, amalga oshiramiz. Endi boshqa kompaniyalar, mana bizda yagona o'zimizning milliy kompaniyamiz bu monopol tashqi korxona bo'lmasligi uchun biz albatta boshqa xorijiy aviakompaniyalarni ham jalb qilyapmiz respublikaga. U uchun mana aeroportlarda ham tariflarni 35% ga tushirdik. Bu hozir mana Moliya vazirligi bilan ham ishlayapti biz tariflarni belgilashda. Bundan tashqari aeroportda o'zini bir 4 ta 5 ta yirik ko'rsatkichlari bor. Aviakompaniyalar aeroportlarning jozibadorligini oshirish maqsadida bular har bittasini o'zini KPI'ni ishlab chiqib, ularning hammasini shu talablarga javob berish bo'yicha aniq dasturimiz mavjud. Buni ham amalga oshiramiz va umuman aytganda yana milliy aviakompaniyamiz yana monopol bo'lmasligi, sohada yana raqobat muhiti yanada yuqoriroq darajada bo'lish maqsadida mana hammangizga xabaringiz bor, o'tgan yili O'zbekistonda Humo Air degan aviakompaniyani tashkil qilganmiz. Mana endi pandemiya xudo xolisa ancha tarqalgan inobatga olib, bu yil mana 1.5 yilligacha biz o'zimizga asl maqsad qilib qo'yib oldikki, bu yangi aviakompaniyada birinchi parvozlarni amalga oshirish. Birinchi navbatda bu O'zbekiston Respublikasida hududlarni bir-biriga ulaydigan bir parvozlarni amalga oshiramiz. Umuman aytganda nihoyatda keng qamrovli, nihoyatda jiddiy tanbehlarga uchragan degan yig'ilishda bulardan biz albatta xulosa qilgan holda o'zimizga 2021 yilda aniq har bir yo'nalish bo'yicha aniq yo'nalishlar choralarni belgilab olganmiz va umuman yilni yakunini poylamagan holda har choragiga har oy natijadorligi bo'yicha har bir qilingan ishlarni natijasi bo'yicha hisobotni berib yuramiz jamoat ommaga va uni natijadorligini o'ylaymanki avvalambor bizani iste'molchilarimiz sezadi. Rahmat. Ilhom aka, transport sohasi qanchalik keng bo'lishiga qaramasdan har bitta yo'nalishni chuqur tahlil qilib tushuntirib berdingiz. Menimcha jurnalistlar uchun ham, teletomoshabinlarimiz uchun ham tushunarli bo'ldi. Bizda navbatdagi spikerimiz Uzbekistan Airways aksioner jamiyati boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari Umid Husanov ishtirok etyaptilar. Ularning fikrlarini eshitamiz mavzu bo'yicha. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. Men Ilhom Ustamov aytgan gaplarga qo'shimcha qilib birikta masala bo'yicha gapirmoqchi edim. Shu kamchiliklar bo'lsa bo'yicha haqiqatdan bizda shu islohotlar tugatganimizga qaramasdan mana shu yil sinov yili bo'lgani bilan bizda o'zimizga yarasha kamchiliklar bor. Shu tariqasida mana shu shularni nima qilmoqchi edim, shu necha marta shu xizmat ko'rsatish sifati pastligi, darajasi pastligi e'tirozlar bo'lgan bizda. Keyin shu havo kemalarida va aeroportlarda ko'rsatgan xizmatlarimiz bo'yicha mana shu kamchiliklarimiz bor. Onlayn registratsiya yo'qligi bo'yicha shu masala ham zaten hali ham ochiq, ichki parvozlarni yetarli darajada emasligi ham shu juda ham katta nimalarga olib kelyapti. Undan tashqari chipta hozir Ilhomistoncham o'tib ketdilar, shu chipta ham qimmatligi bo'yicha ham hozir mana shu
kamchiliklarimizni bartaraf etish uchun chora-tadbirlarni belgiladik o'zimizga. Hozir muhokama qilamiz. Bundan tashqari 2021 yilda bajarayotgan ishlarimiz to'g'risida ozgina ma'lumot bersam, mana shu 21 yilda shu muhtaram prezidentimiz qo'yilgan vazifalar bo'yicha respublikamizning yirik shaharlari bilan yagona marshrut tarmog'i birlashtirish maqsadida O'zbekiston Airways tomonidan Toshkent, Urganch, Nukus, Termiz va boshqa qatnovlarni sonini oshirish bo'yicha hozir chora-tadbirlar ko'rilyapti. Shuningdek, respublika hududi bo'ylab Farg'ona, Urganch, Farg'ona, Samarqand, Samarqand, Urganch va shu kabi yangi yo'nalishlarni ochish rejalashtirmoqchimiz. Undan tashqari, mana shu yetib chiqqan kamchiligimiz bo'yicha mana shu ikkinchi masala bo'lgan bizga topshiruv bo'lgan ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha ziyorat turizmi bo'yicha biz muzokaralar o'tkazdik. Birinchi navbatda hozir mana xudo xolisa fevralda Indoneziyadan kutilyapti reyslar. Shu Indoneziyaga va Malayziyaga o'rtasida O'zbekistondan o'rtasida reyslarni tiklash rejalashtirilmoqchi aviakompaniya. Bundan tashqari значит, Мабу, Париж, Рим, Хозы, Йоплиган, Рейсли Буйча, Милан, Лондон, Вакатор, Катор, Шахарлеги, Йоналыш Буйча, Мавсуми, Парозлана, Баджарышке, Зоучке, Тайормза. Машу, чипта, Кымат Буйган, Учун, Шу, Озамыза, Тарифный сет, Кеда, Яна, Самыз Бор, Шу, Наям, Ислоха, Там, Уткызып, Такому, Наштырыш, Мақсады, Да, Назады, Тутулган, Зада, Шу, Тарифный сет, Кесны, Штап, Чыкыш, Bu nima bizga beradiki, amaldagi me'yor va stavkalar bo'yicha bagajni bepul etish olib ketish tarifi belgilanadi, bagaj tarifi belgilanadi va aviabiletdan to'liq yoki qisman qaytarish huquqi bo'lgan tarif ham belgilanadi. Shu agar bu yilgi shu amalga qo'ygan bajarish bo'lgan planlarni bajarsak, bilet narxi ham ancha pasayadi. Undan tashqari shu 2001 yilda rejalashtirilgan nimamiz bor, avichipta xarid qilishda kashbek tizimini joriy etish, bu juda ham международный nimada ishlatiladigan bu bitta instrument. Mahalliy qatnovlar yo'nalishidan onlayn ro'yxatdan o'tish hozir etdim, shu tizimini joriy etamiz, xudo xolisa, onlayn sotuvlarni rivojlantiramiz. И biz mavsumiy talabdan kelib chiqqan holda reyslar sonini optimallashtirish bo'yicha hozir ishlayapmiz. Undan tashqari turizmni rivojlantirish bo'yicha shu bizda O'zbekiston helikopters degan bizda nimamiz bor, aviakompaniyamiz, xorlarga tarkibiga kiradigan aviakompaniyamiz bor. Bu kompaniya 2021 yilda 4 vertolyot olamiz shu turizm salohiyatini oshirish uchun 4 ta samolyot vertolyot ishlatiladi. Bundan tashqari shu Ilhom Ustamovich o'tilar raqamlashtirish bo'yicha ham 3 ta proyektimiz bor. Bu ham o'zini hissasini qo'shib ancha значит xizmatlarni turini ko'paytirish va berish bo'yicha nima beradi bizga. Shu mana shu bo'yicha shu berilgan hamma topshiriqlar bo'yicha shu amalga oshiriladigan chora-tadbirlar belgilandi hozir. Shularni bajarish bo'yicha kerakli va katta rahmat ma'lumotlar uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga brifingga ajratilgan vaqt yakunlanyapti. Bugungi brifingda hududlarni kompleks rivojlantirish, transport tizimi, kommunikatsiyalar, qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha 2020 yildagi ishlar faoliyati tahlili hamda 2021 yilga mo'ljallangan vazifalar haqida ma'lumot berildi. Albatta, bu brifinglar bekorga tashkil etilayotgani yo'q. Umuman Vazirlar Mahkamasi komplekslari tomonidan, vazirlik idoralari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar hamda rejalarni jamoatchilik bilan bo'lishish, albatta bu jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari hamda jamoatchilikning nazoratida, e'tiborida bo'lish uchun tashkil qilinyapti. Hurmatli teletomoshabinlar, bizni O'zbekiston 24 hamda UzReport telekanallari orqali to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qildingiz. Bugungi kun tartibi juda ham tig'is edi. Bizda 17:00 da yana bitta bir muhim masala bor. So'nggi paytlarda is gazdan zaharlanish, undan gaz chaqnashi oqibatida
fojialar tez-tez ro'y beryapti. Havoni sovib ketishi natijasida 17.00 dan boshlab Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda hudud gaz ta'minot mutasaddilari ishtirokida matbuot anjumani tashkil etadi. Jurnalistlar, blogerlarni taklif qilamiz. Bizni jonli efirda kuzatib borasiz. Bugungi brifingni yakunlaymiz. Mutasaddilarga minnatdorchilik bildiramiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.